Mendan nima qolar? Ikki misra she'r, ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Men ketgach yomondan yiroq bo'l ohu, chunki sen chiroyli ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u, yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turgandek ogoh, Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Uyda yotibmanu sezib turibman, ko'kda ketayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan, xasta shoiriga vido aytishib. Bor men uchun ham ularga qo'lqoq, Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Ularni men yana ko'ramanma, ayvondan odamdek kuzatolmadim. Kuz to'ylar boshlandi, yuragim pora, bitta qizimni ham uzatolmadim. Demak taqdir ekan to'y ko'rmay o'lmoq, Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq.